Bir kuni Luqmon hakim yo'lda borayotsa, bir uydan nola eshitilibdi. Kirsalar, xasta odam og'riqlarga chiday olmay dod deremish. Tabiblar kelib, bugun erta o'ladi deyishibdi ekan. Luqmon hakim xastaning bilak tomirini ushlab ko'rib tepdirarki, dardingizga davo bor. İlon zahri sizga shifo bergay. İlon zahrini men qanday topay debdi xasta. Bir bedavo bo'lsam, meni shu ahvolga tashlab ketaverasizmi? Alloh mening zorimni eshitib, Luqmon hakimga ro'baro qilgan dedi. U zot meni tashlamas edilar debdi. Luqmon hakim bu nolani tinglab, zinhor tashlamasman debdi. Xullas Hazrat Luqmon hakim cho'lga chiqib, bir yoshroq ilonni bo'g'zidan bo'g'ib tutdilar. Shunda ilon ittifoqo tilga kirib, "Ey inson farzandi, sen nechun meni bo'g'ayotirsan? Allohning menga bergan jabrlari kammi edi? Alloh senga qanday jabrlar qildi?" deb so'rabdilar Luqmon hakim. "Meni ko'rimsiz qilib yaratdi. Odamlar ko'rsalar mendan qochadilar. Meni yertuban qilib qo'ydi. Sudralib yurishga mahkum etdi. Endi sen meni bo'g'ib jonimni olarsanmi?" Luqmon hakim debdilarki, "Shunday qilmasam bir odam hayotdan ko'z yumar." İlon debdi, "Ajab. U odamni saqlab qolmoq uchun meni o'ldirasanmi? Axir u ham Allohning bir mahluqi. Men ham. Bir jonni saqlab qolmoq uchun ikkinchisini mahv etmoq shartmi? Ey inson bolasi, sen ayt, men birovni chaqsam, mening zahrimni daf eta olasanmi?" Luqmon hakim aytibdilar, "Ha, daf eta olaman." İlon debdi, "Unda mening zahrim kuchli emas ekan. Dunyoda shunday zahar borki, sen uni zinhor daf eta olmaysan." "O'sh, qanday zahar? Qoraqurtnikimi?" debdilar Luqmon hakim. "Yo'q," debdi ilon. "Dunyoda eng kuchli zahar do'stning zahri. Bunga davo yo'qdir. Do'stni do'st chaqsa albatta o'lim haqdir. Alloh biz ilonlarni tuban qilib yaratdi, ammo biz bir-birimizni chaqmaymiz. Siz odam bolalarini yuqori qilib yaratdi. Siz bir-biringizni chaqib o'ldirasiz. Sen jonini saqlab qolmoqchi bo'layotgan xastaga mening zahrim davo emas. Yanglishma. Uni o'z do'sti chaqqan. Uning zahriga davo topa olmassan. Bunga hatto Luqmon ham davo topmagay. Qo'y, u o'laversin. Azoblardan qutula qolsin." debdi.